Assalomu alaykum aziz yurttoshlar va hurmatli muxlislar. Mana bugun to'g'ridan to'g'ri Moskvadan jonli reportaj olib boramiz. Moskva bir vaqti bilan kechki soat 1:20. Mana bir yo'lovchi ketyapti. Shundan savol javob qilishga harakat qilamiz. Hurmatli yo'lovchi, mumkinmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog'ligingiz zo'rmi? Charchamayapsizmi? Allohga shukr. Sir bo'lmasa, bir ikkita savollarni berishga nima qilasiz? Mayli, mayli aka. Xo'sh, nima muammolar qiynayapti sizni? Moskvaga kelganingizga qancha yil bo'ldi? Moskvaga kelganimizga mana 2 yil bo'ldi. 2 yil bo'lay deb qoldi. 2 yil bo'ldi uylanganimizga ham. Shu yordam beringlar, ketaylik. O'zbekistonga ketaylik, farzandlarni ko'rib qaytaylik. Bizni mana shu muammo qiynayapti. Siz yordam beringlar. Mana karantin bizni jonimizga tegdi. Tushunishim bo'yicha siz yurtga qaytmoqchisiz, farzandlaringiz, oilangiz bag'riga qaytmoqchisiz. Albatta. Nima muammo qiynayapti sizni? Dokument muammo. Mana shu deport muammolari qiynayapti, deport muammolari. Ketishga ketamiz. Yana qaytib kelib ishlashni o'ylayapmiz. Mashinalarga ishlash kerak, yana qaytib kelib. Og'ir sement, beton degan narsalarni qilishimiz kerak. Monolit, ponolit deydi. Haligi tosh, poyish, burchatcha, burchatcha degan narsalar qilishimiz kerak. Ro'zg'orni boqish kerak. Ha, O'zbekistonga tayinlangan ishingiz yo'qmi? Doimiy. O'zbekistonda doimiy ishimiz bor. Doimiy ishimiz bor. Biz traktorchimiz. Traktorni tayida mashg'ullarimizni yog'ga bilan traktor haydab yurganmiz. Prosta traktorimiz nalog so'rashni boshlashdi. Traktorimizni oxiri tutib tashladik, majbur biz. Tushunishim bo'yicha Hojiboy Tojibov ta'kidlaganidek, bugun g'o'zafiyani urib sotgan traktorchilardan bittasi siz bo'lasizmi? Yo'q, unaqa emas. Biz ham yangi traktorchi bo'lganmiz. Xo'sh, lekin nalog qo'ygandan keyin oxiri masharasiga kivordik. Oliy ma'lumotlimisiz yo shunchaki o'rta ma'lumotli? Ha, o'rta ma'lumotli, tushunarli. O'rta ma'lumotli. Sizga imkon qadar amaliy yordam berishga harakat qilamiz. Yordam bersangiz juda minnatdor bo'lardik. Mana shu uyga qaytib olsak, mana shu bola chaqam bir bor bo'lsa ham barimizga bitta bosib, yana shu avratni Rossiyaga qaytib kelishimiz kerak. Mehnat qilishimiz kerak. Siz yordam bersangiz biz juda xursand bo'lardik. Hurmatli muxlislar, o'z mulohazalaringizni kommentariyaga yozib qoldiring va biz davom etamiz. Bugüncə xayır.